Ishonadi, тонировка bada bo'lasizlarmi? Biza bu mashina круговой тонировка xizmatlarini bitib berganmiz, ko'rishingiz mumkin. Orqalarimdan 100% bo'ladi, endi narsa 70% тонировка mizdan bitirib berdik. Endi narsa qora оттенка baradan солнцезащита mizdan urdik. Video uzmasdan kuzatib turasizlar, hech qanday montajsiz, to'g'ri o'zini qo'yib beraman. E'tibor etib turasizlar, xudo xohlasa. Bunda yana 70% тонировка miz bo'ladi. E'tibor etishingiz mumkin. Bunda esa 100% тонировка miz bo'ladi. Обязательно солнцезащита si bor. Bunda oldindan yana ko'rishingiz mumkin. Qara оттенка beradan солнцезащита mizdan urib qo'yibmiz. Xudo xohlasa, четкий effekt zo'r. Issini ham четкий qaytaradi. Yoz oyundan ajratib qiynalmay haydab bilasizlar. Arkasi 100%, elde 70% bo'ladi. Kimga shunday sifatli xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol o'zimizda Bog'ot yonga murojaat qilsangizlar, garantiyalar bilan chiroyli urib beramiz. Yana bir narsa aytib ketchakman. Тонировка qilgandan keyin shunday suv izilar qoladi. Bexavotir, полный ishonib haydasangizlar bo'ladi. Bu narsa yo'qolib ketadi. Xudo xohlasa, xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol Bog'ot yonga murojaat qilsangizlar bo'ladi.